xo'roz farishtani ko'rganda qichqiradi bomdodni ko'ringda kunduzlari qichqirmagan xo'rozlar o'sha şey, sahar subuhda to'xtasi qichqiradi nimaga subuhda farishtalar dunyoga tarqaladi o'sha şey, kunga rizq barakot, fayz hammasini tarqatgan tarqaladi tar bomdodga turmagan oilada kim bo'lsa o'sha şey, xonadonga kirmaydi ular Farishtaning kirishini xohlamasa uxlab yotavering Farishtaning kirishini xohlasangiz uyg'oning quyosh chiqqungacha uyg'oning chunki tur o'rningdan degan robbimiz olloh bo'ladi aqiymu solata namozni qoyim qil dedi zo'r o'qidi aqimu solata degani namozni zo'r o'qigin degani sollu solata demadi xudo o'qi demadi qoyim qil dedi doni gulga keltir dedi kiyinyotib paypag'dan boshlab do'ppigacha aynikka qarab yigirma min to'g'rilaymizmi nimaga namoz to'g'rirlamaymiz qachongacha quloq bilan had deb qur'on o'qiymiz qachongacha abllohu akbar deymiz qachongacha la ilaha illablloh deymiz qachongacha qurxon deymiz qachongacha qurxon bo'lmaydi quron bo'ladi quloblahad bo'lmaydi qulhu vallohu ahad bo'ladi t bo'lmaydi d bo'ladi qachon o'naymiz uyimizni o'nayapmiz usti boshni o'nayapmiz moshinani o'nayapmiz uy sharoitni o'nayapmiz tahoratni qachon o'naymiz namozni qachon o'niymiz qachon janoza namozini o'qishni o'rganamiz qachon duo qilishni o'rganamiz qachon robbimiz ollohni chiroyli ismlarini yodlaymiz qachon bugun biz xohlamayapmiz shuning uchun xudo bizga nasb qilmayapti xohlasang imkoniyat deydi xohlamasang bahona topiladi deydi bugun ha desa to'rt yildan beri namoz o'qiyman qunut duoni bilmayman deyapti uyalmasdan bittadan harfdan yodlaganda yani, ham bir oyda yodlab qo'yadi qunut duoni bilmaydi hatta hayotni bilmaydi namozda ukudan qaytayotganingda liman hamida deyishlik nima amal desa turib turib farz deyapti bu sizga topishmoq emas bu bilmaysizmi bilmayman deydi qolgan hamma narsani juda yaxshi bilamiz ayniqsa yoshlar namozni yaxshi o'rganishlik telefon funksiyasidan oson narsa lekin bu yerda o'tirgan hozir yoshlar telefonni bag'idan kag'idan chiqib ketadi hamma yo'gini biladi bugun nimadir haqida to'xtovsiz maqtaymiz to'xtovsiz gapiramiz lekin robbimiz olloh haqida mana qiziqishga uyga kirib telefoningizni sekundameriga qo'yib qani bir minut gapira olamikinsiz o'zinizga o'ziniz savol berib ko'ring bir minut to'xtovsiz qani kim oltmish sekund gapira oladi robbimiz olloh haqida oltmish sekund bas xudo qur'onda aytadiki butun dunyodagi suv rang bo'lsin shuni teg'izib yoz deydi bilasizmi bir chini rang bilan bitta kitob yozsa bo'ladi bir china rang bilan bitta kitob yozsa bo'ladi lekin xudo aytadiki butun dengizu anor hamma suvga aylansin bu juda katta tonna suv juda katta ko'p suv bu shuni yoz deydi mani qudratlarimni mani mo'jizalarimni tugatolmaysan deydi yetmay qoladi u ranging deydi ha, biz vahonanki bir minut siz bilan mani yo'qdan bor qilib tarbiya qilib kelagan dunyoga bor qilib turib xudo tashlab ham qo'ymadi o'z holimizga agar olloh bizni o'z holimizga tashlab qo'ysa vayronimiz chiqib ketadi biz kimmizki o'zimizni eplaydigan biz kimmizki hozir bizga kim biz ki mana kuz fasli kerak daraxtlar dam olish kerak yer dam olish kerak siz ham balan dam olishimiz kerak tirik narsa borki dam olmasa u tezda i̇şte o'ladi u mana kuz kelyapti qishda dam oladi mana qani bandalar o'kingi kungi qirq yetti qirq sakkiz ellik gradus issiqda pultni bunday qilib konditsionerni yigirma ikki yigirma besh qilib past baland qildik qani zo'ri chiqsinchi quyosh pasaytirib bersinchi manman desinchi mana bandani ojizligi xudoni bitta elchisi bor uni oti azroil degan shunday keladi man kuni bu bu soatda falonchi shundaq bo'lib o'ladi dedimi bo'ldi tamom o'sha joyda o'ladi o'lim kelganda oldin ham keyin ham hech kim qilaolmagan qilaolmaydian bitta rasululloh alayhissalomdan izn so'ralgan ey rasululloh agar ruxsat bersangiz joningizni olarkanman bo'lmasam ziyoratingizni qilib ketaverarkanman bitta rasulullohdan ruxsat so'ralgan siz bilan mandan ruxsat so'ralmaydi al yati maut o'lim bexosela hammeng o'limdan qochib yurasan deydi xudo lekin u o'lim sanga yetib oladi deydi ana shu o'limdan qochib qutulolmasligimni al basri aytadilar man bildim va angladim va o'limga amal qabr amallarda sondig'i kim xohlasa ahlit topib ketsin kim xohlasa duri gavhar olib ketsin o'ziz birosiga bomdodga turmang degani yo'q birov sizga g'iybat qilib o'tiring degani yo'q birov sizga bugun o'n ming marta la illaha illalloh demaysan deb turib olgani yo'q kimdir shu nutqi bilan zaboni bilan gapi bilan shu quvvati bilan birovni onasidan kelib so'kinayotgan bo'lsa kimdir tasbehi subhanalloh deb o'tiribdi kimdir la illaha illalloh deb o'tiribdi kimdir shu kuchi bilan kimdir urayotgan bo'lsa kimdir yordam beryapti kimdir shu qo'llari bilan zino qilayotgan bo'lsa yomon ish qilayotgan bo'lsa kimdir shu qo'llari bilan bir yetimni boshini silayapti ota onasini oyog'ini uqalayapti xohlaganingizni tanling xudoga siz bilan mani yaxshiligimdan na foyda bor siz bilan mani yomonligimdan na zarar bor bizni yaxshi bo'lishimiz o'zimizga kerak xudoga kerak emas xudo muhtoj emas hech nimaga qarab qolmagan xudo xudoga hech nima kerak emas xudo butun olamdan behojat zot siz bilan mana namozimiz xudoga kerak emas bularni hozir bu qilayotgan ehsoni xudoga kerak emas bularni o'ziga kerak nimaga ehson bu chiroyli amal degani ehson deganda faqat dasturxonni tushunmaylik bolalar o bitta ko'chaga bitta truba olib kelib bir yarim million salab truba ko'mdirib shag'alni olib kelib ustiga asfalni qildirib qo'ysangiz bu ehson olti soatda tugaydi mana yeymiz ichamiz energiya ketadi savob to'xtaydi lekin haligi truba yetmish besh yil turadimi 100 yil turadimi 100 yil sizga savob boradi bekorga aytilmagan sadaqai joriy deb bitta odamlar o'tirib yo damas yo marshrutka kutib o'tiradigan joyga ikkita skeмеyka qilib qo'ying ellik yil tursin ellik yil savobi boradi nima bir milliondan ikki millionga bitadi ikkita скемека yo bo'lmasa mahallani qayerigadir suv tushiryapti trubasi mandan deb turib besh million pulni beri mana trubasini olinglar deng hozir o'sha trubalarga ellik yil garantiya berilyapti chirmasligiga ellik yil tursin ana 50 yil savob ilm nima degani desa ilm to'g'ringda turgan 75 xil savob turibdi Shuni ichidan zo'rini tanlab bilib qilishni işte, ilm deydi kimdir torvuzni zo'r oladi torvuzi zo'r tanlaydi kimdir qo'vunni zo'r tanlaydi kimdir qo'yni zo'r tanlaydi kimdir uzumni zo'r tanlaydi lekin musulmon savobni zo'rini tanlaydi hozir 700 ming pulim bor nima qilay yediraymi Koşunum, var. yetim yetimi bor yetimga beraymi masjidda qurilish bo'lyapti masjidga beraymi nima qilay shariat aytadi yetimga ber deydi yedirma deydi masjidga olib chiqma deydi yetimga ber deydi agar bitta qishloqda bitta yetim xor bo'lgandan qiynalib yig'lasa shu qishloqqa xudoni rahmati tushmaydi deganlar ellik beshta masjid bo'lmaydimi masjid o'sha qishloqda yuz ellikta mulla bo'lmaydimi agar bitta yetim qiynalganidan qarovsiz qolganligidan yig'lasa o'sha o'sha qishloqqa xudoni rahmati tushmaydi xudoni rahmatidan umid qilib biz bugun aroq ichmayapmiza xudoni rahmatidan umid qilib sahar uyg'ongimiz kelmasa ham farzlik uchun turyapmiz agar sunnat bo'lganda ham boru keyin endi bugun hali qilarman dirdik dirdik shuni xudoni rahmatidan umid qilib xudoni do'zaxidan g'azabidan qo'rqib turyapmizda mummadga